Otasidan shikoyat qilib Rasulimiz alayhissalomning oldilariga bordilar. Shikoyatini qarang, aytdilarki, u kelgan yigit: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, otam meni topib kelgan hamma molimni ishlatib yuboryapti" dedi. Butun moli dunyoyimni ishlatib yuboryapti. Bunga haqqi bormi dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, otangni chaqirib kel. Borib otasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqiryapti deganlarida ota bechora bildiki, uni haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shikoyat qilibdi. Endi bir tasavvur qiling-a. Butun dunyolarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar alayhissalomga o'z o'g'li bo'lib otasini ustidan shikoyat qilishlik qanchalik darajada og'ir ota uchun. Otasi o'g'liga sen ketaver, man orqangdan boraman dedi-da, orqasidan ketyapti. O'zlari shoir tabiat inson bo'lgan ekanlar. Bolasini orqasidan ketyatib.